Assalomu alaykum hurmatli deputatlar, sessiya qatnashchilari. Bugun 7-shahar xalq deputatlari kengashining 20-sessiyasi xalq deputatlari Surxondaryo viloyat tuman kengashi deputatlari, tuman hokimining o'rinbosarlari, tumandagi tegishli korxona tashkilot rahbarlari, xalq deputatlari, Oltisoy tuman kengashi huzurida yoshlar maslahat guruhlari hamda ommaviy axborot vakillari qatnashmoqda. Bugungi sessiyamizda xalq deputatlar tuman kengashiga saylangan 22 nafar deputatdan 20 nafari ishtirok etishmoqda. Sessiya ishimizni boshlash uchun kvorum yetarli. 7-shahar xalq deputatlari Oltisoy tuman kengashining 20-sessiyasini ochish to'g'risida kimda qanday takliflar bor? Takliflar bo'lmasa ochilsin deganlar shu qo'lqitlarni tasdiqlashni so'rayman. Hozirlar qarshilar so'zlarimda yo'q, ochilsin. Sessiyani ochib deb e'lon qilaman. O'zbekiston Respublikasi Davlat partiyasi ijrosi. Sessiya ishtirokchilari mahalliy davlat hokimiyati to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 17-moddasiga binoan biz sessiya kotibini saylab olishimiz kerak. Sessiya kotibiga 10-yangi bo'lib saylangan guruhdan deputat Mustafa Murodilla Bahodirishni sessiya kotibi saylashni taklif etaman. Boshqa takliflar bormi? Yo'q bo'lsa, takliflangan nomzodga ovoz berishlarini so'rayman. Nomzod qarshilar, betaraflar yo'q. 10-yangi bo'lib saylangan deputat Mustafa Murodilla Bahodirish sessiya kotibi etib saylandi. Marhamat, Murodilla Bahodirish kotibi vazifasiga kirishni so'rayman. Hurmatli deputatlar, endi ovoz berishga o'tkazish natijalarini aniqlash uchun biz sanov komissiyasini saylab olishimiz zarur. Sanov komissiyasi tarkibiga quyidagi nomzodlar tavsiya qilinmoqda. 2-qurilma saylov okrugi deputati Choriyeva Nargiza Abdurahmonovna sanov komissiyasi raisligiga, 3-mustaqillik saylov okrugi deputati Turoqova Dilbar Tojibova sanov komissiyasi a'zoligiga, 20-saylov okrugi deputati Egamberdiyev Abror Ergashev sanov komissiyasi a'zoligiga. Sanov komissiyasi a'zoligiga nomzodlar
holda san'at komissiyasi a'zolariga nomzodlar ro'yxatini ovozga qo'yaman. Taklif qilingan nomzodlarga ovoz berishlarini so'rayman. Rozilar? Qarshilar, betaraflar. San'at komissiyasi tarkibi bir ovozdan tasdiqlandi. Hurmatli deputatlar, bugungi xalq deputatlari Oltisoy tuman kengashining 20-sessiyasi kun tartibini tasdiqlab olishimiz kerak. Kun tartibi sizlarga tarqatilgan. Taklif etilayotgan kun tartibi yuzasidan qo'shimcha takliflar bormi? Yo'q bo'lsa ovoz berishlarini so'rayman. Rozilar? Qarshilar, betaraflar yo'q. Kun tartibi tasdiqlandi. Sessiya ishini ko'rib chiqishda ma'ruza uchun 20 minutgacha, savollar uchun 5 minutgacha, ma'lumotlar uchun 5 minutgacha vaqt ajratish tavsiya etiladi. Hurmatli sessiya ishtirokchilari, endi kun tartibi masalalarni ko'rib chiqishga o'tsak, kun tartibida birinchi masala O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati Kengashi 2026 yil 22-yildagi KP tuzib olinish minusga sonli qaror asosida xalq deputatlari Oltisoy tuman kengashi sessiyasida aholi murojaatlari bilan ishlash O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Oltisoy tumanidan xalq qabulxonasi axboroti, Oltisoy tuman hokimi hamda tuman hududi davlat organlari va tashkilotlari rahbarlarining hisobotlarini eshitishning tartibini tasdiqlash hamda Oltisoy tumanida 2026 yilning 1-yilligi davomida aholi murojaatlari muammolari bilan ishlash faoliyati to'g'risida kun tartibida masala yuzasidan so'z tuman hokimi Mavlana Otabek Rustamovga. Marhamat, Otabek Rustamovich. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar, hurmatli sessiya ishtirokchilari. Oltisoy tuman xalq qabulxonasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2026-aprel aholi bilan muloqotini samarali tashkil qilish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida birinchi sonli farmon va O'zbekiston Respublikasining jismoniy va yuridik shaxslar murojaatlar bo'yicha qonun talablari asosida tumanda davlat organlari va boshqa tashkilotlar tomonidan aholi murojaatlari har tomonlama to'liq va xolisona ko'rib chiqilmoqda. Bo'yicha doimiy ishlar doimiy ravishda monitoring olib borilyapti. Taxminlarga ko'ra, mutasaddi tashkilotlar tomonidan shaxsiy va sayyor qabullarda xalq qabulxonasi boshqa ijtimoiy tarmoqlar va aholi tomonidan qilinayotgan murojaatlar bo'yicha bir qator ijobiy ishlar amalga oshirilgan bo'lsa-da, lekin ayrim korxona tashkilotlar tomonidan salbiy holatlarga, kamchiliklarga yo'l qo'yib kelinmoqda. 2026 yilning 1-yilligida jismoniy va yuridik shaxslardan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining yurtboq va xalq qabulxonasiga ko'ra murojaatlar soni hal etish darajasi 49%. Boshqa tumanlarga nisbatan viloyatda 6-o'rinni egallab kelmoqda. Viloyat ko'rsatkichidan borda murojaatlar bo'yicha jami 1718 nafar fuqarolar tushgan bo'lib, 972 nafar xotin-qizlar tomonidan, 716 nafari erkaklar va 604 nafari 30 yoshgacha bo'lgan fuqarolar tashkil etadi. Murojaatchilarning 89 nafari 3 dan 10 marta, 2 nafari 10 va 23 marta a'zolarni murojaat qilgan. Shuningdek, 2026 yanvar-iyun oylarida Oltisoy tuman hududidagi tashkilot va idoralarga 1737 ta murojaat kelib tushgan, 1506 tasi ko'rib chiqilgan, shundan 811 tasi ijobiy hal etilgan, 54%, 695 tasi 6% huquqiy ma'lumot tushuntirish berilgan yoki rad etilgan va ko'rmasdan qolish orqali ijrosi ta'minlangan. 231 ta murojaatlar hozirda o'rganish jarayonida turibdi. Jami murojaatlarning qariyb 55%, ya'ni 1372 tasi 11 ta tashkilot hissasiga to'g'ri kelmoqda. Jumladan, Inson ijtimoiy xizmatlar markazi 357 ta, Majburiy ijro byurosi 134 ta, Oltisoy tuman gaz ta'minot korxonasi 132 ta, Ichki ishlar bo'limiga 114 ta, tuman hokimligiga 112 ta, tuman elektr tarmoqlari korxonasiga 102 ta, tibbiyot birlashmasiga 100 ta, jamoat qisqartirish bo'limiga 88 ta, mahallalar uyushmasi tuman bo'limiga 84 ta, oila va xotin-qizlar bo'limiga 77 ta hamda tuman prokuraturasiga 72 tani tashkil etmoqda. Ijrochi tashkilotlar tomonidan murojaatlar ko'rib chiqilishi va ijroiy hal etilishi ko'rsatish tahlil qilinganda, Oltisoy tumani byudjetidan tashqari pensiya jamg'armasi, tuman veterinar chorvachilik jamg'armasi, tuman bo'limi bitta, iqtisodiyot va moliya bo'limi 3 ta, jinoyat ishlari bo'yicha tuman sudi 9 ta murojaatlarning birortasini ijobiy hal etish imkoniyati mavjud bo'lsa-da, 0% ga bajarib kelmoqda. Ijobiy hal etish darajasi juda past. Oltisoy prokuraturasi tomonidan 84 ta murojaatdan 14 tasi, Oltisoy tuman inson ijtimoiy markazlari tomonidan
67 tasi, 23%. Oltinoy tuman yoshlar ishleri bölümü tomonidan 15 ta murojaatdan 4 ta, 26%. Kalasar agentligi tuman bölüm tomonidan 25 ta murojaatdan 7 ta, 30%. Oltinoy tuman yurtlardan foydalanish davlat muassasasi 3 ta murojaatdan 1 ta, 33%. Tuman oila va xotin-qizlar bölümü 78 ta murojaatdan 31 ta. Tuman kambag'allik sirasiga bandlik ko'maklash bölümü tomonidan 93 ta murojaatdan 39 ta. Tuman hokimligi tomonidan 116 ta murojaatdan 53 ta tashkil etib, ijobiy ko'rsatkichi tuman ko'rsatkichidan ortda qolmoqda. Bundan tashqari, Olmazor tuman ichki ishlar bölümü 138 ta murojaatdan 68 ta, 56,7%. Olmazor tuman soliq inspeksiyasi 31 ta murojaatdan 16 ta, 57,1%. Olmazor tuman mahallalar uyushmasi 82 ta murojaatdan 47 ta, 57,3% tashkil etib, ijobiy ko'rsatkichlar ro'yxatida 60% ga yetmasdan qolmoqda. Eng ko'p murojaatlar sog'liq kesimida ta'min qilinganda o'tgan yilning mos davriga nisbatan 18 yoshgacha bolalarni tanlash masalasida 292 ta, 82 taga ko'paygan. Muhtojlarga bir marta yordam berish 81 ta, 35 taga ko'paygan. Aliment undirish masalasi 234 ta, 34 taga ko'paygan. Gaz ballonidan to'ldirishdagi muammolar 128 ta, 31 taga ko'paygan. Xotin-qizlarning uy-joylarini ta'mirlash 34 ta, 27 taga ko'paygan. Pullarchilik sohasiga oid masala 33 ta, 24 taga ko'paygan. Surishtiruv, tergov, tekshiruv, tergov harakatlariga oid masalalar 38 ta, 13 taga ko'paygan. Oila imzolarida kelishmovchiliklar 39 ta, 12 taga ko'paygan. Kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish 26 ta, 12 taga ko'paygan. Elektr ta'minotidagi uzilishlar 29 ta, 11 taga ko'paygan. Sog'liqda keltirilgan huquqbuzarlikka oid masalalar 47 ta, 9 taga ko'paygan. Ichki yo'llarni shaharlashtirish asoslash masalasi 44 ta, 9 taga. Xotin-qizlarga bir marta moddiy yordam ko'rsatish 23 ta, 9 taga. Ijro hujjatlari bo'yicha qarz undirish 36 ta, 8 taga. Ish haqlari to'lash bilan bog'liq muammolar 35 ta, 7 taga ko'paygan bo'lsa, davolanish va jarrohlik amaliyotiga moddiy yordam so'rash 42 ta, 30 taga kamaygan. Firibgarlik va xabarlar 28 ta, 12 taga kamaygan. Ish bilan ta'minlash so'rovi 31 ta, 10 taga kamaygan. Uy-joy ta'minlash qurish yordam ko'rsatish 32 ta, 4 taga kamaygan. Mazkur murojaatlar mahallalar kesimida tahlil qilinganda eng ko'p murojaatlar Bo'ston mahallasida 139 ta, Ipoq Kasagan mahallalarida 83 tadan, Marmur Mingchilar mahallalarida 75 tadan, Mo'minqul Qorliq mahallalarida 72 tadan, Shakarqamish mahallasi 67 ta, Navoiy mahallasi 62 ta, Botash mahallasi 64 ta murojaatlarga ushbu mahallalar hissasiga to'g'ri keladi. 2026 yil birinchi yarim yilligida Olmazor tuman fuqarolarining 302 ta takroriy murojaatlar kelib tushgan. O'tgan yilning mos davriga nisbatan 77,8% ga ortgan. O'tgan yil shu davrda 235 ta bo'lgan. Takroriy murojaatlar eng ko'p Bo'stonda 18 ta, Marmon Qorliq mahallalari 11 ta, Kasagan Egri mahallasi 10 tadan, Mingchilar, Shakarqamish, Botash, Guliston, Qumbaykal, To'raymurod mahallalarida 9 ta murojaatlarga to'g'ri keladi. Kamchiliklari yo'q bo'layotgan tashkilotlar murojaatlarni ishlash holati bo'yicha o'rganishlar olib borilayotgan bo'lib, 2026 yil 1-2 oyida Xalq qabulxonasi tomonidan mahalla uyushmasi, Olmazor tuman bo'limi, Olmazor tuman markaziy byurosida ushbu murojaatlar o'rganish holati, ishlash holati o'rganildi. Ushbu tashkilotlarda jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari bilan ishlash tizimi yetarli darajada yo'lga qo'yilmaganligi, murojaatlar bilan ishlash tartibi nazoratga olinmaganligi, ishlar o'z holiga tashlab qo'yilganligi aniqlanib, kamchilikka yo'l qo'ygan mas'ullarga nisbatan chora ko'rish uchun qonunlar kiritilib, har ikki tashkilotning ijro nizoli bo'yicha mas'ul xodimlari kelgusida kamchilikka yo'l qo'yilmasligi uchun ogohlantirishlar berildi. Shaxsiy va sayyor qabullar bo'yicha Olmazor tuman hokimligi va boshqa tashkilotlar tomonidan 71 ta sayyor qabul qilish belgilangan, 74 ta qabul joylarda o'tkazildi. Tuman hokimi va uning o'rinbosarlari tomonidan Xalq qabulxonasi binosida shaxsiy qabul o'tkazish jadvallari tasdiqlanib, rasmiy sayt va ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilindi. 2026 yil 1-30 iyun kunlari tuman hokimi va uning o'rinbosarlari tomonidan rejalashtirilgan 22 ta
20 ta shaxs qonun 20 tasini o'tkazdi. Qabullarga kelib tushgan barcha murojaatlar Elkudrop 26 ta indeksi bilan tizimga kiritilib, nazoratga olinmoqda. Ijrosi ta'minlanmoqda. Umuman olganda murojaatlarni ishlash, muammolarni hal etish faoliyatini natijalarini oshirish, bunday murojaatlar sonini oshirib kamayishga e'tibor berish, inovatga ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolarni qo'llab-quvvatlash bilan bog'liq muammolarni aniqlash va hal etishda faollikni yanada oshirish, tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va ta'minotni qisqartirish masalalarida mahalladagi infratuzilmalarni holatini monitoring qilib borish va har bir murojaatni hal etishda o'z vakolatlarida tegishli idoralar bilan hamkorlik kuchaytirilgan, tezkor choralar ko'rib kelinmoqda va buni to'liq nazoratga olinmoqda. Shu bilan birga xalq deputatlari kengashi tomonidan murojaat soni oshib borayotgan hamda ijro qilish darajasi past bo'lgan tashkilotlardan murojaatlarni ko'rib chiqish sifatini kuchaytirish, har bir murojaatni ma'lumotlardan kelib chiqqan holda aniq amaliy chora-tadbirlar belgilanganligi holat yuzasidan o'rganib ish olib borish maqsadga muvofiq bo'ladi. Mazkur axborotni yuborish bilan birga Prezidentimizning nomiga yuqorida nomlar keltirilgan farmon va qarorlar ijrosi davom etayotganligini inobatga olib, axborot yuzasidan mutasaddi tashkilot rahbarlarining hisobotini eshittirish lozim deb hisoblayman. Axborot brigada e'tiborlanishi rahmat, savollar bo'lsa. O'zbekiston savoli bor. Tamam. Man rahbarlar bir necha marta so'rovnoma jo'natganman, lekin natijasi bo'lmagan. Birontasi. Shunga bir ijobiy yondashish qilsangiz. So'rovnoma jo'natganingizda agar tegishli rahbardan murojaat bermaymizda ro'yxatini bering, prokuratura orqali tegishli tartibda jazo chorasini qo'llaymiz. Mana elektr tarmoqlariga, yo'l qurilishiga berganmiz. Mahalla markaziga berganmiz, lekin birontasi Kengash kotibiyatiga ta'lim qilsangiz ro'yxatlarni hammasini necha marta bergan tagiga ilova qilib, biz prokuratura orqali ta'sir chora ko'rishga va'da beramiz. Rahmat. Yana savollar bormi? Savollar bo'lmasa, kun tartibida masalalarni yuzasidan qaror olishimiz kerak. Qaror loyihasi sizlarga tarqatilgan. Marhamat, ovoz berishlar so'rayman. Rozlar? Qarshilar, betaraflar yo'q. Rahmat. Kun tartibidagi ikkinchi masala O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2026 yil 5-yanvardagi 41-sonli 2026 yil 5-yanvar 42 qarorlarining ijrosi bo'yicha tumanda jinoyatchilikni oldini olish va korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha joriy yilning ikkinchi chorak davomida olib borilayotgan ishlar to'g'risida kun tartibidagi masala yuzasidan tuman prokurori Turdiyev Ravshan Shodiboyevga. Marhamat, Ravshan Shodiboyevich. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar, sessiya ishtirokchilari. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2026 yil 5-yanvardagi respublika mahallalarida xavfsiz muhitni yaratish yo'nalishida yaxlit manzilli ishlash joriy etishga qaratilgan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi birinchi sonli qarori qabul qilingan. Ushbu qaror bo'yicha 2026 yilda har bir mahallada huquqbuzarlikni barvaqt oldini olish ustuvor vazifa etib belgilangani haqidagi talabdan kelib chiqqan holda dastlabki ishlarni boshlaganmiz. Bu qarorimiz o'tgan yilda ham 2025 yilda birinchi sonli qaror qabul qilingan. Bu yil 2026 yilda yana birinchi sonli qaror qabul qilingan. Ushbu qaror bo'yicha tuman hududida jami 85 ta kamera, 4 ta tashish tugmalari, 2 ta domofon qurilmalari, ko'p qavatli va yakka tartibdagi 234 ta xonadonlarga jami qurishda savdo va maishiy xizmat ko'rsatish obyektlarida texnik qo'riqlovga olindi. Tumandagi 54 ta mahallada 44 tasida 81.5%, ya'ni yashil toifadagi mahalla, 8 tasi yoki 14 ta 8% sariq toifadagi mahalla hamda 2 ta qizil toifadagi mahallalar bilan 6 oy yakuni bilan ushbu holatlar qayd etildi. Ya'ni qizil mahallamiz Botosh mahallasi ham Bo'ston mahallasi ikkalasi qizil mahallaga tushgan. Tumanning jami urishda
mahallalarda ya'ni 24.1% jinoyat sodir etilgan. Bular Botosh, Oqarbuloq, Qo'rama, Navro'z, Yangi Qurilish, Do'g'ova, Epoq, Mingchinor, Ekras, Yakkatut, Bo'ston, Qumpaykal va Baxshor mahallalarida jinoyat qayd etilgan. Har 100.000 aholi soniga nisbatan Oltisoy tumanida jami jinoyatlar o'rtacha 51.4%. Viloyat 51.4%. Viloyat iybiniga 52.35%. Ya'ni viloyat oldin olinadigan jinoyatlar o'rtacha 15 tadan, viloyat o'rtacha 20% ni tashkil qilib, bu ijobiy natijaga erishilgan. Ya'ni tumanimiz ijobiy natijaga erishgan. Tumanda ijtimoiy profilaktik tadbirlarni olib borishda mas'uliyatsizlikka yo'l qo'ygan bir nafar hokim o'rinbosarini hamda 15 nafar mas'ullarni intizomiy va ma'muriy javobgarligiga hal etilgan. Bundan tashqari Vazirlar Mahkamasining 754-sonli qarori ijrosi bo'yicha ham 6186 ta xulosa berilgan, 5047 tasi yoki 81% xulosalar ijobiy hal qilingan. Bu jinoyatchilikni oldini olish, uni barvaqt aniqlash bo'yicha barcha huquqni himoya idoralar bilan birgalikda nazorat tadbirlari kuchaytirilgan holda kunlik olib borilmoqda. Bundan tashqari korrupsiya jinoyatini oldini olish bo'yicha ikkinchi masalamiz bor. Ushbu masala bo'yicha biz asosan davlatimiz rahbari tomonidan o'sha yig'ilishda o'tkazilgan 2025-yil mart oyida o'tkazilgan yig'ilishda asosan korrupsiyani yashirin iqtisodiyotga bo'lgan qismi bo'yicha prokuraturaga bir qancha masalalar qo'yildi. Biz asosan raqamlashtirishga e'tibor berdik. Birinchi raqamlashtirishni biz yashirin iqtisodiyotni qisqartirish bo'yicha asosiy 3 ta bozorni raqamlashtirishga qaratilgan. Ya'ni Mirshodi Saxovat dehqon bozori, Oltisoy dehqon bozori, Shakarqamish Mirishkorlar dehqon bozorini 16 ta kuzatuv kameralar hamda Kilik kompaniyasining jami 1806 ta qo'yilkod o'rnatilishi ta'minlandi. Shu ta'minlangan qo'yilkod qo'yilishi natijasida 2025-yil 6 oyda Oltisoy dehqon bozorining 2026-yil 6 oyda tushumi 144 million so'm tashkil qilgan bo'lsa, 2026-yil 6 oyda 206 million so'm, ya'ni 61 million so'mga, ya'ni 5% ga o'sishga erishildi. Mirshod Saxovat dehqon bozori tushumi 2025-yil 6 oyda tushum 393 million so'm bo'lgan bo'lsa, 393 million so'm. 2026-yil 6 oyda 1 milliard 43 million so'm, ya'ni 650 million so'm. 165% ga o'sishga erishildi. Shakarqamish Mirishkor dehqon bozori 2025-yil 6 oyida tushumi 136 million so'm tashkil qilgan bo'lsa, 2026-yil 6 oyida 219 million so'm tashkil qilib, oylik tushumi 83 million so'mga, 61% ga oshishiga erishildi. Bu hammasi raqamlashtirish hisobida erishildi. Bundan tashqari 2026-yil aprel oyida ishga tushgan, ya'ni hozirgi kunda kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish bilan bog'liq bo'lgan Ipoq mahallasida joylashgan Ekobozor MCD savdo rastasi ham Kilik kompaniyasi bilan shartnoma tuzish va qo'yilkod o'rnatish choralari ko'rilyapti. Tumandagi ikkita jarima maydonchalari faoliyati ham to'liq raqamlashtirildi. Elektron to'lov tizimi ishga tushirildi hamda Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasiga integratsiya qilindi. Natijada 2020 Avtotex Export MCDning yillik tushumi 2026 6 oyda tushum 60 million so'mni tashkil qilgan bo'lsa, 2026-yil 6 oyda shu raqamlashtirilganimizdan keyin 123 million so'mni tashkil qilib, 63 million so'm, ya'ni 107% ga oshgan. Jaloliddin Rustam oilaviy korxonasi yillik tushumi 2025-yil 6 oy tushumida 40 million so'mni tashkil qilgan bo'lsa, 2026-yil 6 oyda tushum 49.7% tashkil qilgan. Oylik tushumi 9.5, ya'ni 23% ga oshishga erishildi. Bundan tashqari tuman tibbiyot birlashmasi, oilaviy poliklinika va oilaviy shifokorlar punktlarini ham raqamlashtirishga erishilyapti. Bu ya'ni 225 ta kompyuter, 125 ta planshet, 6 ta smart monitor, 112 ta chek printer bilan ta'minlandi va ko'rsatilgan tibbiy xizmatlar demak axborotimizga ulandi.
Natija ko'rsatilgan tibbiy xizmatlar 2025 yil 6 oyda 42 million so'm bo'lgan esa 26-yilda 62 million, ya'ni 25 million so'mga 58% o'sishga erishildi. 2026 yil mart oyida tuman tibbiyot birlashmasining kirish va chiqish qismlarida avtoturargoh tashkil qilib raqamlashtirildi. Bu ham o'zini natijasini beryapti. Tumanlar markazida avtomobillarning tartibsiz joylashishini oldini olish maqsadida alohida avtoturargoh tashkil qilib raqamlashtirildi. Biz yil yakunigacha umumiy ovqatlanish shoxobchalari ustidan raqamli nazoratni o'rnatish, aqlli suv hisoblagichlarni o'rnatib, ichimlik suvlarini uchun to'lovlarni raqamlash hamda maktablarni kirish va chiqishlarini raqamlashtirish bo'yicha rejalashtirib olganmiz. Bu ishlar bo'yicha hozirgi kunda ishlar davom etyapti. Hisobotni tugadi, boshqa savollar bo'lsa. Rahmat. Ravshan Shodiboyevga savollar bormi? Rahmat. Savollar bo'lmasa, kun tartibida masala yuzasidan qaror qabul qilishimiz kerak. Rozilar? Qarshilar? Betaraflar yo'q. Rahmat. Tasdiqlandi. Kun tartibidagi 3-masala O'zbekiston Respublikasining ichki ishlar organlari to'g'risidagi 2016 yil 16 sentyabrda qonunga asosan fuqarolik huquq va erkinliklari hamda oliy majlis islom yo'llanmaligini himoya qilish istiqbolasidan 2022 yilda amalga oshirilgan ishlar to'g'risida kun tartibi masala yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Qurbonov Dilbar tayyorladi. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar, hurmatli sessiya qatnashchilari. O'tgan davr mobaynida Prezidentimiz tomonidan jinoyatlarning oqibatlari bilan emas, balki uning kelib chiqish sabablari bilan ishlash yuzasidan bergan topshiriqlar asosida faoliyatimizni tashkillashtirdik. 2026 yil davomida tumanda sodir etilgan jinoyatlarni jami 103 dan tashkil etib, o'tgan yilning shu davriga nisbatan 125 daga, ya'ni 17.6% ga kamaygan, son jihatdan 22 ga kamaygan. Jami jinoyatlarni sodir etilgan jinoyatlarning 13tasi uncha og'ir bo'lmagan, 9tasi og'ir, 3tasi o'ta og'ir turdagi jinoyatlar hisoblanadi. Bu o'ta og'ir turdagi jinoyatlarimiz asosan bu narkotiklar bilan bog'liq jinoyatlar. Jami jinoyatlarning 30tasi yoki jami jinoyatlarning 29.1%ni oldini olish mumkin bo'lgan jinoyatlar tashkil etadi. Bu mahalla hududida sodir etilgan jinoyatlar hisoblanadi. Jinoyat turlaridan uncha og'ir bo'lmagan jinoyatlarning 3tasi oldini olish mumkin bo'lgan jinoyatlar, 25tasi firibgarlik, 4tasi bezorilik, 1tasi transport vositasini olib qochish, o'g'irlik jinoyatlari, o'rtacha og'irlikda tan jarohatlari jinoyatlari hisoblanadi. Shu bilan birga tuman hududida nomusga tegish, og'ir tan jarohati yetkazish, qotillik jinoyatlari tuman hududida sodir etilmadi. Har 100 ming aholi soniga nisbatan Oltinsoy tumanida jami jinoyatlar o'rtacha 51.4 Bu esa viloyat ko'rsatkichi 52.35%ni hisoblanadi. Bu tumandagi ijobiy natija hisoblanadi. Tezkor xodimlar tomonidan 6 oy davomida jami bir qancha jinoiy holatlar aniqlangan bo'lib, jumladan tumorxonalar, tavakkalchilikka asoslangan boshqa o'yinlarni tashkil etish hamda giyohvandlik, qo'shmachilik va fohishaxona saqlash, qurol, o'q-dori, portlovchi moddalar yoki portlash qurilmalarini qonunga xilof ravishda egalik qilish, ekstremizm bilan bog'liq jinoyatlar aniqlangan bo'lib, barchasi tezkor tadbir va tezkor surishtiruv ishlari davomida aniqlangan. Shuningdek, ushbu yo'nalishda ko'plab ma'muriy holatlar ham aniqlanishga erishilgan. Shu o'rinda qayd etish joizki, Prezidentimiz tashabbusi bilan mahalla yetkazilgan ko'plab vazifalar yuklangan bo'lib, mahallada sodir etilishi oldini olish bo'yicha bir qator vazifalar yuklangan. Ammo ba'zi fe'llarda bu holat tashabbus yetishmayapti. Misol uchun, Oltinsoy tumani Qoratepa mahallasida yashovchi fuqaroning yashash uyida qimor va tavakkalchilikka asoslangan o'yin tashkil qilib kelayotgan haqida olingan tezkor ma'lumotlarga asosan 2026 yilning 16 yanvar 17 yanvar o'tib kechasi 01:30 da fuqaroning yashash uyi xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilgan Oltinsoy tumani Qoratepa mahallasida shu 4 nafar, Denov tumanidan 4 nafar, Uzun nafardan 4 nafar fuqarolar jami 3.260.000 so'm va 400 AQSh dollarini qo'yib qimorxona o'ynayotganini aniqlanib, jinoiy harakatlarga chek qo'yilgan. Yana bir misol.
Oltinsoy tumani ichki ishlar bo'limi terrorizmga qarshi guruh xodimlari tomonidan olingan tezkor ahamiyatga ega ma'lumotlar asosida 2026 yil fevral oyida Oltinsoy tumani Navro'z mahallasida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida shu mahallada yashovchi fuqaro 2025 oktyabr oyidan hozirgi kunga qadar voyaga yetmagan bolalarga hujra sharoitida qonunga xilof ravishda diniy ta'limot berib kelayotganligi aniqlangan va bu holat yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Shu o'rinda so'nggi vaqtlarda kiber jinoyatlarning qurbonlari soni ortib bormoqda. Mazkur turdagi jinoyatlarning oldini olish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi kiber xavfsizlik mutaxassislari tomonidan hozir mana APK qo'riqchi ilovasi ishlab chiqilgan. Bu endi hozir kunlik xodimlar buni ta'qib qilyapti, lekin ko'pchilik nima deydi, buni hali tushunib yetmayapti-da. Bu mana APK qo'riqchisi bu hech qanday ilova emas. Nima deydi, bu sizlarga buni bir zarar, faqat telefonda bu ilova o'rnatilsa, telefonda har bir shaxsni o'zini shaxsiy plastik raqamlari ulangan. Bitta ochsangiz bu sizning suratingizmi, bu sizning videongizmi, bu sizning oilangizmi degan har xil APK buni ustiga birozdan bosib boryapti. Buni ustiga bilmasdan bosib borishyapti. Lekin bosgandan keyin o'zini boyagi ko'proq mana yoshi katta kishilar bilmasdan bosgandan keyin boyagi pensiya, bolalar puli, umuman ish haqlari tushgandan o'zi kesib ketib qolyapti. Buni o'zlari, lekin mana shu APK qo'riqchi degan ilovani agar mana sizlar orqali ham ko'proq mahallaga targ'ib qilib, qancha ko'p buni tarqatsak, qancha ko'p ulatsak, keyin mana men o'zim ham telefonimga o'rnatib ko'p sinab ko'rdim. APK keladi, ustiga bosib ko'raman, ochmaydi. Birdan eksib tashlaydi. Buni sizlarga ham iltimos, ham nima deb yordamlaringiz, iloji boricha buni mahallalarga tarqatsak, bu hech qanday pullik emas, bepul narsa, faqat o'zini himoyasini qo'pol qilayotgan. Men o'zim ko'p sinab ko'rdim. Keladi, APK ustiga bosaman, nima bo'lib qoladi? Birdan foizlargacha chiqarib beradi viruslarni. Umuman u nima deydi, sizlarga uni qilmaydi. Virus qo'shimcha va plastik pulni kesib ketishga umuman yo'l qo'ymaydi. Mana shularning rahmat. Savollar bormi? Marhamat. Ha, bu turibdi, hamma shunday qilsangiz. Keyin agar bitta narsa, misol uchun mana katta kollektivli idoralar, misol xalq ta'limi yoki misol uchun rayonlar qancha xodim umuman agar hammasini bir yig'ib bersalar, men mutaxassisga yuboraman. O'zlari borib birdan ular berib tushuntirib ham berib keladi. Bu endi bo'lyapti mana uni to'g'ri tan olib aytish kerak. O'zimiz xodimlarni ham pulni kesib ketgan vaqtlarda bilmasdan APK ustiga bosib olib Shunday mahalla inspektorlari ham meni mahallamda qo'yyapti, hammani ma'lumotlarni qo'yib qo'yapti. Ha, shu yoq, mana inspektorlar ham ko'chama-ko'cha yurib ularni yuribdi shuni. Agar ishxonalar misol uchun bir kunga belgilasalaringiz, hamma xodim yig'ib beraman yoki ular nima sharoit qilsa qilib beraman. Mutaxassis yuborib borib urib beradi. Yana savollar bor? Ha, ular bo'lgan ekan bu ish. Qizil toifaga tushgan mahalla inspektorlariga qanday chora ko'riladi? Ular savol to'g'ri. Hozir mana ikkita mahalla qizil toifaga tushgan. Botash mahallasi bilan Bo'ston mahallasi ikkita profilaktika inspektorlariga xizmat tekshiruvi viloyat boshqarmasi tomonidan, viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan xizmat tekshiruvlari o'tkazib, intizomiy choralar 6 oylik yakuni bo'yicha olishdi. Rahmat. Yana savollar bormi? Marhamat. Mustaqillik 10 yilligi okrugidan saylangan Turob Qodirova Tojikova. Xurama mahallasi bilan Mustaqillik mahallasi o'rtasida chorraha bor, ko'cha. U tartibsizroq chorrahada. Shu yerga svetofor o'rnatish bo'yicha birinchi chorakda so'rovnoma qilindi. Imkon qadar harakat qilamiz deyiluvdi-da, qachon natija bo'ladi? Uni endi bunday hozir yo'l qurilishi bilan men bir gaplashaman. Chunki svetoforlar bilan bir maslahatlashib, hokimona
tegishli qonunlarning farmoyishlarini chiqarib ma'lumot beramiz. Bo'lmasa o'zimiz ham ko'ramiz. Yo'l qurilish bilan bog'liqda bu ishlarga aloqasi yo'q. Yo'l qurilish qo'yadi. O'zimiz nima qilamiz gaplashamiz. Yana savollar bormi? Savollar bo'lmasa, kun tartibida masalalar sizlar tarqatilgan, qarorlar ovoz berib qo'yaman. Rozilar? Qarshilar, betaraflar yo'q. Rahmat. Mayli, sizlar yana vazir kelyapti ekan, sizlar nima bo'lsa. Hurmatli sessiya qatnashchilari, kun tartibidagi 4-masala yuzasidan O'zbekiston Respublikasi 2025-yilda davlat organlari tashkilotlari ijro nizomini yanada mustahkamlashning qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida TFB Respublikasi farmoni ijrosi yuzasidan tumanda 2026-yil 2-oy amalga oshirilgan ishlar to'g'risida kun tartibida masala yuzasidan doimiy komissiyada ko'rib chiqilgan institut Isroil Isoqovning axborotiga ovoz berishlarini so'rayman. Marhamat, ma'ruza yuzasidan ovoz berishlarini so'rayman. Rozilar? Qarshilar, betaraflar yo'q. Rahmat, tasdiqlandi. Kun tartibidagi 5-masala Oltisoy tuman mahalliy byudjetining qo'shimcha manbalari hisobidan mablag'larini yo'naltirish to'g'risida kun tartibidagi 6-masala Xalq deputatlari Oltisoy tuman kengashining 24-Chinor saylov okrugida bo'shab qolgan deputatlik o'rniga saylov o'tkazishga xarajatlar smetasini tasdiqlash to'g'risida kun tartibida masala yuzasidan Xalq deputatlari tuman kengashining tegishli doimiy komissiyasi yig'ilishida tuman hokimi o'rinbosari, tuman iqtisodiyot va moliya bo'limi boshlig'i Rasulov Mahmudjon Sadoqovning hisobotini eshitilganligini inobatga olib, qaror loyihasini tasdiqlab olishimiz zarur. Qaror loyihasi sizlarga tarqatilgan. Loyiha yuzasidan kimda qanday takliflar bor? Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli qatnashchilar, sessiya ishtirokchilari. Bu yerda mana shu Xalq deputatlari tuman kengashini hokimlikka bolalarni sog'lomlashtirish va aholi salomatligini yaxshilash masalasi bo'yicha ajratilgan mablag'lar tejab qolganligini ko'rgan. Shu mablag'larni mahalliy byudjetga o'tkazib, tuman ahamiyatidagi ega boshqa ishlarga sarflanishi hamda mana shu o'zimizni oldimizda turgan mana shu saylov masalasi turibdi. Chinor saylov okrugiga mana shu saylov o'tkazish xarajatlariga ajratilsa ushbu mablag' maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Shuni men taklif sifatida aytmoqchiman. Agar imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, ushbu mablag'larni shu mablag' shu saylovga yo'naltirilyapti. Shuning uchun ham shu saylov vazirligiga saylovlar olishimiz, qaror loyihasini tasdiqlab olishimiz kerak. Doimiy komissiyada eshitganmiz. Shuning uchun qaror loyihasi tarqatilgan. Shu ovoz berishlarini so'rayman. Rozilar? Qarshilar? Betaraflar yo'q. Rahmat. Kun tartibidagi 7-masala 24-Chinor saylov okrugida bo'shab qolgan o'rniga Xalq deputatlari Oltisoy tuman kengashi deputatligiga saylov o'tkazuvchi uchastka saylov komissiyalari a'zoligi nomzodlarini tavsiya etish to'g'risida kun tartibida masala yuzasidan Xalq deputatlari tuman kengashining reglament va deputatlik odob-axloq masalalari bo'yicha doimiy komissiyasi a'zosi Xudoyberdiyev Abdulla Boqiyev. Marhamat, Abdulla Boqiyev. Assalomu alaykum kengash raisi, assalomu alaykum sessiya ishtirokchilari. 2026-yil 16-avgust kuni bo'lib o'tadigan 24-Chinor saylov okrugida bo'shab qolgan o'ringa Xalq deputatlari Oltisoy tuman kengashi deputatligiga saylov o'tkazuvchi uchastka saylov komissiyasi a'zoligiga nomzodlarni tavsiya etish to'g'risidagi qaror qabul qilishimiz kerak. Qaror loyihasi sizlarga tarqatilgan. Xalq deputatlari Oltisoy tuman kengashining reglamenti va deputatlik odob-axloq masalalari bo'yicha doimiy komissiyasi 24-Chinor saylov okrugida bo'shab qolgan o'ringa Xalq deputatlari Oltisoy tuman kengashi deputatligiga saylov o'tkazuvchi uchastka saylov komissiyasi a'zoligiga tavsiya etilganlarni o'qib eshittirsam. 24-Chinor saylov okrugida bo'shab qolgan o'ringa Xalq deputatlari Oltisoy tuman kengashi deputatligiga saylov o'tkazuvchi 602-saylov uchastkasiga, Chinor saylov okrugida bo'shab qolgan o'ringa Xalq deputatlari Oltisoy tuman kengashi deputatligiga saylov o'tkazuvchi 602-uchastka saylov komissiyasi a'zoligiga tavsiya etilayotgan nomzodlar: Mamatqulov Erkin Jumayevich komissiya raisligiga,
Xo'jagildiyev Farruh Komilovich komissiya kotibligiga, Abdullayev Oygul Norboyevni komissiya a'zoligiga, Shodmonov Xurram Tojiyevich komissiya a'zoligiga, Norboyeva Zulfiya Abidovna komissiya a'zoligiga, 24-Chinor saylov okrugida bo'shab qolgan o'ringa xalq deputatlari Oltisoy tuman kengashi deputatligiga saylov o'tkazish uchun 603 saylov uchastkasiga, 24-Chinor saylov okrugida bo'shab qolgan o'ringa xalq deputatlari Oltisoy tuman kengashi deputatligiga saylov o'tkazish uchun 603 uchastka saylov komissiyasi a'zoligiga tavsiya etilayotgan nomzodlar: Jo'rayev Ashraf Muhammadiyevich komissiya raisligiga, Peshqorayev Raiful Nurmatovich komissiya raisi o'rinbosarligiga, Karimov Sherxon Ramazonovich komissiya kotibligiga, O'rinov Nortosh Xolniyozovich komissiya a'zoligiga, Vengarova Muhayyo Ro'ziboyevna komissiya a'zoligiga, Abdurahimova Gulnora Abduqodirovna komissiya a'zoligiga, Jo'rayeva Kamol Saidovna komissiya a'zoligiga. 24-Chinor saylov okrugida bo'shab qolgan o'ringa xalq deputatlari Oltisoy tuman kengashi deputatligiga saylov o'tkazish 604 saylov uchastkasiga, 24-Chinor saylov okrugida bo'shab qolgan o'ringa xalq deputatlari Oltisoy tuman kengashi deputatligiga saylov o'tkazish uchun 604 uchastka saylov komissiyasi a'zoligiga tavsiya etilayotgan nomzodlar: Saidov Fazliddin Safarovich komissiya raisligiga, Eronqulov Boboqul Alimardоновich komissiya kotibligiga, Norqulova Malika Mamadmo'minovna komissiya a'zoligiga, Mamadaliyev Rustam Toshmurodovich komissiya a'zoligiga, Hasanova Nasiba Do'stiyorovna komissiya a'zoligiga shu nomzodlar tavsiya etilmoqda. Bunda hamma qonun hujjatlarida ko'rsatilgan tavsiyalar inobatga olingan. Sizlardan qaror loyihasini tasdiq etiladi. Rahmat. Mutlaqovich, sizlardan yana savollar bormi? Mutlaqovich. Saylov yuzasidan. Savollar bo'lmasa, kun tartibida masalalar yuzasidan qaror qabul qilishimiz lozim. Qaror loyihasi sizlarga tarqatilgan. Loyiha yuzasidan kimda qanday takliflar bor? Takliflar bo'lmasa, qaror qabul qilishimiz zarur. Rozilar? Qarshilar? E'tirozlar yo'q. Rahmat, tasdiqlandi. Kun tartibida 8-masala O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2025-yil uchun siylashtirish dasturi to'g'risidagi 2025-yil 21-apreldagi KF 70-sonli farmoni ijrosi yuzasidan joriy yilning birinchi yarim yilligi davomida Oltisoy tumanida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida kun tartibida masalalar yuzasidan xalq deputatlari tuman kengashining tegishli doimiy komissiyasi yig'ilishida tuman hokimi o'rinbosari, tuman iqtisodiyot va moliya bo'limi boshlig'i Rasulov Mahmudjon Navosadov hisobotini eshitilganini inobatga olib, qaror loyihasini tasdiqlab olishimiz zarur. Qaror loyihasi sizlarga tarqatilgan. Loyiha yuzasidan kimda qanday takliflar bor? Takliflar bo'lmasa, marhamat ovoz berishlarini so'rayman. Rozilar? Qarshilar? E'tirozlar? Rahmat, tasdiqlandi. Kun tartibida 9-masala Oltisoy tumanida geografik obyektlarga nom berish va ularni qayta nomlash to'g'risida takliflarning qonun hujjatlariga muvofiqligi haqida ekspert xulosasiga asosan qonun hujjatlariga muvofiq topilgan geografik obyektlarni nomlash, o'zgartirish va tasdiqlash to'g'risida kun tartibida masala yuzasidan xalq deputatlari tuman kengashining tegishli doimiy komissiyasi yig'ilishida ko'rib chiqilganligini inobatga olib, qaror loyihasini tasdiqlab olishimiz zarur. Qaror loyihasiga tarqatilgan. Loyiha yuzasidan kimda qanday takliflar bor? Marhamat, takliflar bo'lmasa ovoz berishlarini so'rayman. Rozilar? Qarshilar? E'tirozlar yo'q. Tasdiqlandi. Kun tartibidagi 10-masala O'zbekiston Respublikasining 2026-yil 15-iyun kuni O'zbekiston Respublikasi ayrim qonun hujjatlariga qo'shimcha o'zgartirishlar kirish to'g'risida O'RQ 10-son qonunining ijrosini ta'minlash maqsadida xalq deputatlari Oltisoy tuman kengashining 2025-yil 1-martdagi 108-25 sonli hamda xalq deputatlari Oltisoy tuman kengashining 2026-yil 9-yildagi 7-19 8-8-K 26 sonli qarorlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risida kun tartibi masala yuzasidan xalq deputatlari tuman kengashining doimiy komissiyasi yig'ilishida ko'rib chiqilganini inobatga olib, qaror loyihasini tasdiqlab olishimiz zarur. Qaror loyihasi sizlarga tarqatilgan. Loyiha yuzasidan kimda qanday takliflar bor? Takliflar bo'lmasa, marhamat ovoz berishlarini so'rayman. Rozilar? Qarshilar? E'tirozlar? Tasdiqlandi. Hurmatli deputatlar, sessiya ishtirokchilari,
sessiya kun tartibiga kiritilgan asosiy masalalar ko'rib chiqildi. Sessiyaning o'tishi yuzasidan qanday fikr mulohazalar bor? Fikr mulohazalar bo'lmasa, Xalq deputatlari tuman kengashining 20-sessiyasini yopiq deb e'lon qilaman. Xayr, sog' bo'linglar.